zulqarnayn qanday hukm qildi key mana shu imkoniyat berilgandan keyin mana bu joyi ham muhim albatta huli quruqni ajratmasdan keyin shubhalangan odamni o'ldirib yuborilaverami mana hozir qarasangiz mana shu narsani hayotda tarbiya olinmaganligi uchun davlat jamoatdagi mijohlarda ko'rdik alloh ularga shundoq berdi qarang saltanatni iroqni yarmini suriyani yarmini beryapti qo'ligaana an an ana shu xuddi shu narsa aytilinyapti ularga ham xohlanglar mana odamlar sizlarga qaram endi qiynab tashlanglar xohlanglar yaxshilik bilan yo'lni tutinglar shundoq ularga vakolat olloh topshiryapti imtihon tarzida endi mana shunda qarang ular odamlarni huli quriq qo'rqitib tashlagan illo kim ularga shu yuz foiz lagambardor bo'lsagina ana o'shani yaxshi yaxshisian zo'r ekansan deyishardi <laughs> hech qanaqa tuhmat emas bu narsa ey raddiya qilsangiz ozroq taksir chiqo qancha shularni saviyasini inobatga olib ho'p to'xtagin deb ularga yaxshi gapirib tushuntiraman deyishimizga qaramasdan bizarni ham kofir dediku ular to'g'rimi eng oxiri aytgan gaplari taqu qilamiz deganlar bo'ldi insoflilari tavaqquf qilamiz ya'ni bilmaymiz hukmini buni kofirmi musulmonmi bilmaymiz deyishdi endi qarangda mana endi mana shu narsani hozir u hatto o'zini shunday unga nasihatni istayotgan odamni ham nasihatiga quloq solmasdan uni ham shu odam o'rniga qo'ymasdan ana shuni ham yuqoridagi hamma tohut kofir bilan bir qilib qo'yaverish mana u halokatni sababi bo'ladi buni aytyapmizu qarang ularni qilgan ishlarini umri bo'yi jihod deb turib o'n yillab qamalgan va qaragan chog'ida hozirgacha kerak bo'lsa uy qamog'ida o'tirgan katta katta shayxlar maqdisiy farastiniyga o'xshagan shayxlar o'shalarni azharni shayxlari bilan u anai butiylar bilan bitta qilib haligi ulama u saatin deb qo'yib qo'ydi qarasangiz rasmida shunaqa deb bayonot chiqarishdi endi ikki uch yil avval bo'lgan narsa bu endi mana shu narsa halokatn sababi deyapman olloh sizga imkoniyat bergandan keyin u ozg'in bilan semizni ajratish kerak aks holda bu halokatni sababi bo'ladi bu mayli qanchalik xatosi bo'lsin kamchiligi bo'lsin albatta ajratishingiz kerak bu u uchun emas siz uchun sizni olloh bergan imkoniyatlarda olloh sizda insofni ko'rish uchun keyin sizga yanada katta imkoniyatlarga eshik ochish uchun shuning uchun ham qancha bugun biz takror takror jon kuydirib aytyapmiz hozir hoy odamlar qancha xatosi bo'lmasin kamchiligi bo'lmasin aytyapmizu hech qachon mana u beda hizb yoki kerak bo'lsa matrudiy bo'lsa ham tog'utga kofir <laughs> bo'lgan bitta odamnimi hech qachon anai tog'utga laganbardorlik <laughs> qilayotgan kalta kesak bilan bitta qilib rasmini yonma yon qilib qo'yib qo'ymang hech qachon bu u uchun emas uni tarafini olish uchun emas bu siz uchun sizda olloh insofni ko'rish uchun adolatni ko'rish uchun bu sizga o'ylamang olloh hozir imkoniyat berib qo'yibdi demak shu ishimga olloh mendan rozi deb sizga olloh imtihon beryapti qarang qani nima qilasiz hammani hu'l quruq semiz ozg'in bitta tog'raga solib ketaverasizmi yoki yaxshiga yaxshi yaxshiroqqa yanada yaxshiroq yomonga yomon yomonroqqa yanada yomon adolat bilan muomala qilasizmi olloh sizda buni ko'rishligi kerak shunda sizga kelajakda katta katta imkoniyatlarga eshik ochiladi mana hozir xususan zulqarnaynni qarangki hattoki yomonlik qilayotgan odam bo'lsa ham shuni ham bilib oling qarang yomonlik qilayotgan odam bo'lsa ham oyatni qarang qola amma man zolam zulqarnayn aytdi ammo kim zolim bo'lsa nzi bitta gap bor qarang shu o'rtada amma man zolam bilan o'rtasida shu gap qachon agar shunaqangi o'ringa tushsangiz mana shu savfa degan joy yodigizda tursin amma ammaman zolam sa tushunyapsizmifar ammo kim zolim bo'lsa uni azoblaymizmi yo'q kelajakda uni azoblaymiz safa nimani bildiradi ko'ryapsizmi azoblashga shoshilmang yoki takfir chiqarishga shoshilmang qo'ying bir pas o'ziga kelib qolar u odam birdan kallani olishga shoshilmang olloh sizni bunda azoblamaydi inshaalloh aksincha sizni shu ishingizni ma'qullaydi ya'ni insoniyatni azoblashga shoshilmasligingizni bu zulqarnayni mana shu xislatini olloh mana maqtayapti olloh zulqarnaynga mutlaq vakolat bergandi ya'ni xohlasang hoziroq azoblagin xohlasang yaxshi muomala qilgin degandi zulqarnayn azoblash vakolatini olyaptida bo'ldi azoblaymiz demayapti qarang zolimni zolim azobga haqlik aslida fasafaa -fa deyapti ya'ni kelajakda azoblaymiz bu nima degani gapiramiz tushuntiramiz qo'rqitamiz bir ikki kun kerak bo'lsa urib tepib qamab qo'yamiz gap kor qilmaydi qancha vaqt harakat qilsak ham undan keyin keyin uni birdan kalla olishga shoshilmaymiz to'xtagin qarash kerak odamlarga ya'ni qaytib qolar tavba qilar haligi ali roziyallohu anhu so'zlarini doim aytamizku bir <Es> odamni yaxshi ko'rsang sal sekinroq yaxshi ko'r bir kun dushmaningga aylanib qolishi mumkin o'z navbatidabirovni yomon ko'rsang sal o'pkangni bosib ol yomon ko'rdim deb bugun bilan hukm qilib hamma aloqani uzib yuborma undan ertaga bir kun do'stingga aylanib qolishi mumkin yuziga qanday qaraysan to'g'rimi hayot ekanmiz qalb taqallub ya'ni o'zgaradi qalb bugun yet unday bo'lsa ertaga bunday bo'lib odam o'zgarishligi mumkin hamma mahzubani ustidan og'doribolib azoblashga shoshilib yoki o'ldirib o'ldiriorib birpas to'xtagin ertaga qaytib qolsa nima degan odam bo'lasan shuning uchun ham azoblashga shoshmaslik shar'iy mezon qonun bu shariatni bu hozir bu gap yana qarang kofirlar haqida ketayotgandi zulqarnaynga olloh vakolat berganda kofirlar ustida hukmronlikka vakolat bergandi lekin shunday ham qaraymiz deyaptimana endi hozir asli musulmon bo'lgan odamlarni uni yuqorida aytganimizdek kerak bo'lsa ahli ilmlarni kerak bo'lsa yoki mujohid bo'lib jihod qilib yurgan toifalarni u birdaniga hammasini mu'rtatga chiqarib kofirga chiqarib qayerda topsang o'ldir ularni deb haligi kaltak kechaklar bilan bir safga soluborilik bu insondan imkoniyat ketishligini sababi bo'ladi bu bu tomonga aytayotgan bo'lsak bu gapni biz ya'ni shu dinim deb jihod deb hijrat deb chiqqan odamlarga o'z navbatida bu tomonga ham aytamiz bu gapni biz ya'ni mana bu o'sha murjiyalarmi yoki yuqorida aytilgandek bir katta katta shu hokimlarmi o'shalarga ham aytiladigan gap bu yaxshi bilan yomonni ajratmas ekan hammani bir xil qilib olib terroristdan olib terroristga solaverar ekan solkani davlating ketishligiga xushxabar beraver buni bir misol tarzida aytyapmiz mana haligi imom chiqdilar voy odamga o'xshab gapiryapti o'zlariga ularni ey prezidentim deb gapiryapti hijobni qaranglar deyapti mana bu zulm qilishyapti şey maktabga qo'ymayapti deyapti boshqa deyapti shuni ham olib katta terroristga chiqarib uni ham mana havorijga chiqarib shunday haligi tazyiqqa olib birdan olib ketib qolib uni qamab qo'yib so'roqqa tutib shu darajada ham qo'rqoq bo'ladimi axir davlat kishilar nima uchun qo'rqadi ya'ni bularni qo'yayotgan tashxislariga qarab kulgisi keladi mana hozir gapirgan gaplari eng oxiri shu yosh bola deyishdan işte, nariga o'tishmayapti qarang yosh bola o'zi tuturuqsiz bu yoqda bu yoqda qochib yurgan ha shu darajada yosh bola ekan uyalmaysizlarmi katta katta davlat bo'lib yosh bolalar bilan ishlaring ovora bo'lib qolishga ish fikrlaring shunaqangi bitta bir yosh bolalar bilan o'rinlashib qachon qarasa shular bilan ovora bo'lib qolishga uyalmaysizlarmi katta bitta davlat yo bu yerda tashxisni noto'g'ri qo'yyapsizlar yoki tashxisni noto'g'ri qo'yyapsizlar boshqa yo'l yo'q bu yerda ya'ni agar bunaqa qilib yuqorida aytganimizdek oddiy o'zini tarafdori bo'lib gapirgan odammi yoki boshqami ajratmasdan hammaga bir xil mana shunaqangi teresga solib ekan abshir biz bu bitta bu qonun buni biz bu, musulmonman dinim deb chiqqan odamga ham gapirdikmin yoki ya o'sha davlatim deb yurgan vatanparvarlarga ham gapiramiz kim qilsa bu ishni tamom bu sunan unga ishlaydi ya'ni kim agar ana shunaqangi ho'l quruqda ajratmasa tamam ketdi davlat uni ketdi u 1-2 kun Alloh qo'yib berishi mumkin lekin o'zi sabablar boshlangan degani davlat davlat bo'lishini istasa ajratish kerak ho'li Bu uzoqqa bormaydi unaqa odam Ha, shuning uchun ham asululloh m haligi rum bilan forsni aytganlarda fors ana shunaqa bo'lgan bizni davlatlar siyosatida haligacha shu fors siyosati hukmron rasululloh raulloh alayhi vasallam maktub jo'natsalar o'zicha insasi qotib menga badaviylardan makruh maktub kelibdimi deb fors podshohi kisrolar shundoq olib o'qimasdan yirtib yirtib yuborgan yirt rasululloh alayhi hi xatlarini deganlar mayda mayda qilib tashla mulkini deganlar haqiqatda shunday de bo'ldi fors imperiyasi yo'q bo'lib ketdi mana tarixda iron iroq yog'i keyin mana turkmaniston ozarbayjon mayda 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 davlatchalarga bo'linib ketdi endi bu tomonda qarang rum rum rasululloh sallohu alayhi vasallamni maktublarini hurmat qildi kofir bo'lmagan taqdirda ham ya'ni iymon keltirmagan taqdirda ham kofir bo'lmagan debma ya'ni iymon keltirmagan taqdirda ham rasulullohni hurmat qildi maktublarini agar oldimda bo'lsa so, u kishini oyoqlarini yuvardim dedi shuni evaziga rum imperiyasi rum davlati qoldi birinchidan mana rim davlati bor to'g'rimi haligacha mana poytaxti ha. va o'z navbatida rum haligacha man, Eur, Eur, man, mana yevropa ittifoqi rumni ifoda qiladi yevropa davlatlariga qarasangiz hammasi rum rumni xristianlar hammasi shvetsiya deysizmi norvegiya deysizmi qarasangiz mana davlatlar ispaniya fransiya almaniya va boshqa davlatlar hammasi bular rumni tashkil qiladi nima bo'lganda ham rum degan mana yevropa ittifoqi degan narsa qisman haligacha davom etib ularda haligacha bir rum degan nomi bor poytaxti bor rim degan mana ko'ryapsizmi insof qilganga u din insof qiladi iymon keltirmasang ham bu yo'lga ergashmasang ham qo'y o'zi holiga qarshi chiqsang u ayamaydi bu yo'l shuning yani uchun ham mana bu siyosatni olloh taolo bizni ummatga tilovat qilib kitobda qoldirgan zulqarna siyosatini davlating kerakmi sal u haligi ho'l bilan quruqda ajrat iymon keltirmasang ham bunaqa yo'lga yurmasang ham ya'ni aks holda o'zingni boshingga yetasan mana aytyaptiki man kim zolim bo'lsa deyapti kelajakda uni azoblaymiz biz summa ila so'ngra robbisiga qaytarib yuboriladi u olloh huzuriga jo'natib yuboriladi ya'ni gap ikor qilmagandan keyin urush qilamiz kerak bo'lsa o'ldiramiz oxiri mana shuni tasdig'i o'laroq yahudiylarni rasululloh salllou alayhi vasallam kofirliklarini bilardilar to'g'rimi yahudiylar kofir madinaga kelganda ki handaq g'azotiga qadar hijratni beshinchi oltinchi yilga qadar bironta yahuiyni o'ldirib sallallohu alayhi vasalla holbuki aniq zolim shu darajada zolimki rasululloh alayhiam sallallohu alayhi vasallamni o'ldirmoqchi bo'lishgan qancha munofiqlarni g'ijgijlab musulmonlarga qarshi fitna chiqarishardi uyoqda qurayshni qancha ular xabarlarni yetkazib turib qurayshga musulmonlarga qarshi ish qilar edi lekin savfa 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 tasvif qilib keldi yahudiylar ya'ni keyinga qoldirilaverdi yahudiylarni nima uchun boshqa dushmanlar bor edi dedik ishimiz hozir bo'lmasdi ular unaqangi darajada baribir qurish singari bizga zarar tegayotgani yo'q edi yahudiylarni Çoğu shuning uchun ham ularni ishini keyinga ki surilib kelaverdi kelaverdi oxiri qandaq g'azotda quryish popuini pasaytirib qaytarib jo'natib jo'natyorigadan keyin keyin yahudiylarga ish keldi mana ana undan keyin oxiri olib kelindida robbisini huzuriga jo'natib yuborildi yahudiylarni -e deyilgandek azoblandidarobbisiga de, Rabbi, jo'natib yuborildi endi bu yerda qarang hozir ba'zilar aytadi qo'y nima ishing bor mana olloh jazosini bersin senga nima deydi odamlarni kofir deb o'ldirib yuborish birinchi aytyapmiz o'ldirib yuborish emas maqsadimiz mana lekin zarar teggandan keyin robbisini huzuriga jo'natib yuborish bu dunyoda o'sha yomon o'simtani qirqish shariatda kofirlarga urushish murtadlarni o'ldirish zinokorlarni toshburon qilish yoki h yuqorida aytilgandek boshqa hududlar nima uchun joriy qilingan xo'p o'sha olloh huzuriga borgunga qadar yashashimiz kerakku dunyoda mana shu uchun hududlar joriy qilinadi qo'y ollohni oldida o'zi hamma javob beradi deydi o'ziz chidamaysiz shu gapingizga shuni bilib oling qo'y ollohni oldida o'zi hamma javob beradi u uyizga o'g'ri tushadi hozir shunaqa deysizmi qo'y ollohni oldida o'zi javob beradi qo'yib yubor o'g'rini nima qilasan urib tepib demaysizku bittasi kelib qizingizni zo'rlab ketdi nazuila qo'y ollohni oldida javob beradi o'zi deysizmi yo'q olib kelib uni o'ldirib kerak bo'lsa zakarini kesib yuborasizku to'g'rimi yoki bir odam zino qildi ushlab oldiz bir ahli bilan birov bilan qo'y ollohni oldida javob beradi deysizmi yo'q tosh bilan qilib o'ldirib yuborasiz undan battarini ham qilasiz qo'yib bersa endi nima uchun jamiyat tarzida shu muammolar yo'qolishini istamaysiz islom odamlarni dunyoda azoblashni istamaydi azoblash diyori bor jahannam insonlarni lekin dunyoda o'sha jahannamgacha ham odamga o'xshab yashash keraku yoki jannat yoki jahannamgacha nima qilish kerak shu uchun hududlar ana shu uchun joriy qilingan shunong hududlar jazo emas hududlar insonlarni tarbiyalash xolos tarbiyalash mo'min bo'lsa mo'minni o'sha gunohidan poklash jahannamda azoblanmasin kofir bo'lsa o'shanga o'xshagan kofirlarni bu jinoyatlardan to'xtatish hududlar qonun dunyoda hozir mana konstitutsiya tuzilyaptiku qonun jinoiy javobgarliklar boshqalar qo'y olloh taolida javob beriladi deb qo'yilmayaptiku chunki yashab bo'lmay qoladi bu, bu gap bilan olloh taola javob beradi deb qo'yib qo'yaversak hammani iloji yo'q shuning uchun dunyoda qonun bo'lishligi kerak hop nima ekan o'sha şey qonun din shariat shuni asoslari shunga muvofiq chiqarilish yoki qonunlarni boshqa gap emas qonun shuning uchun ham man aytyaptiki kim zolim bo'lsa olloh o'zi jazolasin uni deyaptimi yo'q olloh o'zi jazolashi aniq biz dunyoda ham jazolaymiz cazabli, uni chunki ta'zirini berish kerak so'ngra robbisiga jo'natib yuboriladi robbisi keyi uni haqiqiy yomon azob bilan azoblaydi azaban azab nukro degani azaban ya'ni shadida qabiha degani qattiq 'azob bilan olloh azoblaydi ko'rib turibsizki bu dunyodagi azob azob emas bu ya'ni ya'nimanzolam deganini ma'nosi kufrida davom etsa degani shirkida va shirkida davom etsa ana shunaqa azoblanadi o qaydan oldi bu tafsirni u mana bir ming olti yuz yetmish yettinchi raqamga qarang ibn kasir tafsiridan olib keltirilyapti nima uchun bu narsani aytyapman sababi kim zolim bo'lsa deganda odamlar hozir zulmni faqat birovni urib tepish pulni olib qo'yish mana shunaqa narsa o'ylab olgan agar bir davlat masalan shunaqangi narsalarga kurashayotgan bo'lsa o'g'irilikka qaroqchilikka zinoga kurashayotgan bo'lsa masalan nimaga sen zolim deysan axir bu adolatli qonun qilyaptiku deydi bu davlat deydi yoki masalan bularga qo'yib bersangiz militsiya xodimlarini ham ular chiqib olib adolatlik zotlarga chiqaradi nimaga desangiz chunki zulmga qarshi kurashyapti militsiya nima ish qiladi o'g'irlarni ushlaydi aroq aroqqurlarni ushlaydi borib mana fohishaxonalarni bosib boradi borib deydi adolatga harakat qilyapti bular de ham ha, deydi ana shuni tushuntirish uchun gapiryapmizki bu narsani oyat tafsirini qarang qanaqa tafsir qilyapti amma man zolam deganda faqat odamlar o'rtasidagi zulm emas amma ammaman zolam deganidegani garchi odamlarga zulm qilmasa ham ya'ni kufrida shirkida davom etdimi zolim bo'ladi garchi odamlarni ichida go'yoki adolatni qoyim qilayotgan bo'lsa ham uni tasdig'i yana o'sha luqmon qissasidandeyildiyu shirk aslida eng katta zolimlik shung uchun ham yana endi o'rni kelganda gapiryapman bugungi kunda o'zini blogerman degan odamlar chiqib olib turib xalqni ichidagi muammolarni ko'taryapman deganlar ollohni huzurida bir narsaga iymoni bo'lsa agar ular ya'ni ollohni huzurida nimagadir bir erishish uchun harakat qilayotgan bo'lsa mana shu narsani ham chetda qoldirmasin ular qancha haligi toshu daraxtga sig'inib yotganlar bor shirk qilib mana shu narsalarni ko'tarib chiqsin muammo deb katta bir muammodek qilib qanda bitta odamni uri pulini olib qo'yilingani bir muammo bo'lsa mana buni ham ko'tarib chiqish kerak shunday muammo qilib buni yengil narsa sanamaslik kerak eng katta zulm mana shu qolgan kichkina zulmlar buni oldida hali hech narsa emas ya'ni bil emasbuni kim tafsir qilyapti de, tafsir qilyapti ha bular hammasi ibn imkai tafsiridan olib keltirilyapti raqamlarga qarang bir ming olti yuz yetmish to'rtinchi raqam bir ming olti yuz yetmish beshinchi raqam bir ming olti yuz yetmish yettinchi raqam hammasi ada olib keltirilyapti azoblaymiz deganda maqsad nima ekan bilqotil qotil o'ldiramiz aniqki zulqanna jihod qilib yurib mana bu u qanday o'ldiradi bitta millatni ya'ni zolimlarni rl robbiy degani ham shu so'ng robbisiga qaytariladi ya'ni erta qiyomatda so'ngra tiriltiriladi yana hali qattiq azob bilan keyin azoblaydi azoblaydiy og'riqlik azob bilan azoblaydi lam yo' misli ko'rilmagan qilib azoblaydi degan taala endi mana ana joyda qarang mana o'ldirishda turli tumanlik shuning uchun ham bizga kerak emas hozir shu narsada yana xatolikka yo'l qo'ydi masalan haligi davlat jamoatidagilar xuddiki o'sha azaba nukroni ular dunyoda qo'llamoqchi bo'ldi qarasangiz haligi boshiga pulemot tirab otib o'ldiryapti yoki e, qarasangiz suvga cho'ktirib o'ldiryapti qarasangiz tok bilan chavaqlab tashlab o'ldiryapti tok urdirib turli tuman azob usublar bilan o'ldirilyapti bu narsalarni ya'ni bunaqangi darajada azoblab o'ldirish u narsa kerak emas bizni de ishimiz nima munkarni daf qilish olloh huzuriga jo'nbbors uni keyin keyinunaqangi turli tuman azobni olloh o'zi beraveradi shundoq tinchgina olloh huzuriga jo'natib yuborish bizni ishimiz ho'p ular aytishdiki biz bu bilan boshqalarni qo'rqitishni istayapmiz ularni shu ham hamtovoqlarini deyishdi yoki qasos olyapmiz deyishdi aslida qasosni ham u qasos egasi shuni talab qilsa o'shanaqa olishga haqqi bor to'g'ri lekin endi buni butun dunyoga olam sumil qilib ko'rsatishligi shart emasda biz qo'rqitmoqchimiz desa qo'rqitish siyosati foyda berganda qilinadi qo'rqitish siyosati foyda bermaganda qo'rqitilinmaydi munkar bo'ladi masalan bunga bitta dalil huzayfa roziyallohu anhuga ahzob jangida sallallohu alayhi vasallam ularni menga qarshi qo'zg'ama deganlaru borib qo'rqitdi hammasini qorong'uda bitta ikitasiga o'q otibborib o'ldirib kel demadilarku masalan o'n ming askar madinani qu'shab turgandi ularni hurkitdi hammasini borib qo'rqitda meni boshimga yetaklab kel demadilar aksini aytdilar ularni menga qarshi hurkitma dedilar qo'rqitish siyosati demak har doim ham qo'llanilaverishligi bu bizga din emas dinemas bu narsa suning uchun ha mana bu yerda bu narsani o'tmaslik kerak bizni ishimiz turli tuman qilib kıl, azobni xilma xillik emas olloh huriga jo'natib yuborish huni tinchgina va bu narsa xususan mazhablarda ba'zi mazhablarda faqat qilich bilan qasos olishlikka ruxsat berilgan shuning uchun ham boshqa narsa bilan qasos olishlikdan qaytarilgan shundoq bo'ynini chop bo'ldi degan chunki u uyoqda bor haqiqiy azob hali unga vamaman amana va amia mana ajratyapti ko'ryapsizmi zuqari siyosatida ammo kim iymon keltirsada solih amal qilsa endi bu joyni qarang falahu jaza anil husna, husna yaxshilikni tasvif qilmaydi qarang mana yaxshilikni naqd beriladi yomonlik qilishda ya'ni jazo berishda ana uni tasvif qildi ya'ni keyinga qo'ydi hozir biz ne ko'z bilan ko'raylikki yaxshilik qilgan odamlarga mukofot berib ularni rag'batlantirishlik paysalga solinadi ha qilgan bo'lsang şey olloh uchun qilibsanda bo'ldi olasan bir kun deb tashlab qo'yiladi haligi bechorani mukofotini ha, yomonlik qilgan odamga bo'lsa jazo berishga hozir u nozir hamma aslida esa to'g'ri siyosat aksi bo'lar ekan yomonlik qilgan odamga unga u birdaniga ke, kallasini kesishga ekan uni bir past keyinga qo'ysak ham hech narsa ekanmiz ammo yaxshilik qilgan odamga naqd mukofot bo'lishi kerak uni targ'ib qilish uchun rag'batlantirish uchun n qarang una yaxshi mukofot beramiz deyapti iymon keltirib solih amal qilsa va o'z navbatida va min yusra. va o'z ishlarimizdan un ham unga yengilini aytamiz kelajakda ham ko'ryapsizmi mana mukofot hozir naqd va kelajakda ham yaxshi ishlar bilan uni mukofotlaymiz deyapti hozir yaxshi muomala qilib keyin ertaga sekin orqadan pichoq uramiz emas hozir ham yaxshi muomala qilamiz va kelajakda ham keyin unga yaxshi gaplar gapiramiz deyapti yaxshi muomalada bo'lamiz ya'ni shuning uchun ham mana iymon yo'liga yurayotgan shunga kirishga harakat qilayotgan odamlarga u yaxshi muomala bo'lishi ularga yaxshi yaxshi martabalar makonatlar berilishligi bu din siyosatidan shuning uchun hadisda deganlar johiliyatda de kattakon bo'lib yurgan odam islomga kirsa ham xuddi shunday yaxshi odam bo'ladi hech kim uni no, xoruzor odam qilib qo'ymaydi johiliyatda boshliq bo'lsa islomga kirganda yani, ham boshliq qilib yani, qo'yinadiuqanay so'zi ham hozir shu ma'noda ya'ni kim iymon keltirsa biz chaqirayotgan narsaga ollohni yolg'iz ibodat qilishlikka unga biror narsani shirk qilmaslikka iymon keltirib bizga ergashsa unga yaxshi mukofot oxirat diyorida olloh huzurida ham yaxshi mukofot va unga biz o'z ishimizdan yengilligini aytamiz ya'ni yaxshi gap gapiramiz ya'ni ma'ruf bilan unga muomala qilamiz degan mana bu yerda qarasangiz ma sinni keltirdi savfani emas chunki ulamolar aytishadiku lug'at ulamolari savfa bilan sinni o'rtasidagi farq nima savfa uzoqroqqa kelajakda uzoqroq kelajakka sin bo'lsa yaqin kelajakka ishlaydi demak yuqorida aytganimizdek zolimga jazo berishda uzoqroqqa qo'yili mumkin mana lekin yaxshiga mukofot berishlikda tezda bo'lishig kerak tezda shuning uchun ham sin bilan keltirilyapti hozir qilamiz deganida bu ya'ni shunday qilib mana o'sha g'arb tomonida insonlarni demak bu iymon keltirishligiga sabab bo'ldi zulqarnayn bu ishlarni qilgan olloh buni aytganligini ma'nosi shunday qilgan zulqarnayn ya'ni zolimini azoblagan yaxshisini yaxshi muomala qilganda endi sharqqa qarab rixlatni boshlayapti mana olloh taolo aytadi so'ngra yana sababni ketidan tutdi zulqarnayn ya'ni olloh bergan sabablarga ergashib butun lashkarlari lashlushi leş bilan mashriq tomonga qarab ketyapti di qachonki quyosh chiqadigan joyga yetganda mashiqqa yetib keldi endi ya'ni vajadaha tatlu ala qowmin. lam najal lahum min quyoshni topdiki bir qavm ustidan chiqayotgandi bu yerda ham qarang quyosh chiqadigan joyga borib yetdi emas u chunki quyosh chiqadigan joyga borib bo'lmaydi yer yumaloq aylansak aylanaveramiz aylen uni shuning uchun ham oyat ta'birini qarangki vajadaha tatluu shunaqa bo'lib chiqayotganini topdi quyosh o'zi o'sha yerdan chiqayotganni emas quyosh u yerdan chiqmaydi masalan xitoydan chiqmaydi quyosh endi o'sha tomondan chiqadi lekin o'shandayde topiladi odamni nasdia go'yoki shunga o'xshaydi bunday qarasangiz o'sha yerdan chiqayotganga o'xshaydi quyosh ya'ni shuning uchun ham vajadaha aldeyapti vajadaha tatlu shunday bir qavm ustidan chiqayotgandiki quyosh ularga uning qarshisida bir satr qilmagandik deyapti quyoshni qarshisida ya'ni qadimda buni ulamolar aytishganki bir qavm mana o'sha quyosh chiqayotgan tomonlardagi xitoylar shunga o'xshagan joydagi odamlar quyoshdan to'siqsiz yashashgan ya'ni hatto kiyim kechaklari bo'lmagan quyoshdan badanini to'saydigan kiyim kechagi bo'lmagan hattoki deyilgan va hattoki uy qurishni bilishmagan ular shundoq e, e, bir g'orlar toshlarni taglari daraxtlar taglarida yashab yuraverishgan quyoshdan satr yo'q ularga mana shunaqa tafsir qilishgan buni ma'nosini ular keyin mana oyat davomida keladi shuning uchun ham unaqa zulqarnaynga keyin ular zulqarnay qissasida keladi yajuj mavjud qissasida keyin o'shalarni yonidagi qavmda ular ham chunki zulqarnaynga bir gapini ham tushuntirib bera olmagan haligi mogliga o'xshagan odamlar bo'lganda bu gapni tushunay demaydigan odamlar shunaqangi odamlar bo'lgan xullas qadimda ulamolar shunaqa deb tafsir qilishgan endi hop buni ba'zida endi hozir zamonaviy tafsirlarda boshqacha tafsir qilayotganlar ham bor ularga quyoshdan satr yo'q edi deganda mashqni shunaqangi qirrasiga borganki shimoliy sharqqa borgan geografiyada shimoliy sharq degan narsa bo'ladi bilsanglar nima degani shimoli sharq degani sharqni shimoliy qismi sharqni shimoliy qismi masalan rusiya davlatlarini yuqori qismiga qarasangiz o'sha yerlarda shimoliy sharqda olti oylab quyosh botmaydigan joylar bor ularga quyoshdan satr yo'q quyoshdan ular to'silmaydi olti oylab quyosh chiqib yotadi botgandek bo'lib yana sekin chiqib kelaveradi quyosh botmaydi ana o'shanaqa joyga bordi deb ta'sir qilinganlar ham bor bu ham ehtimoldan uzoq emas va bunaqa tavsir qilinishlig ham hech qanaqangi zarari yo'q haqiqatda chunki dunyo kezgan odam shunaqa tomonlarga borgan bo'lishligi ham mumkin quyoshdan satr yo'q ularga qisqasi ya'ni quyosh botmaydi ularni shuning uchun ham qarang alloh alam mana shu tafsirda jon borligiga dalil biz ularga quyoshning qarshisida satr qilib bermagandik deyapti de olloh ya'ni quyoshda satri yo'qligini olloh o'ziga nisbat beryapti ha, agarda haligi tafsir bo'lsa ya'ni ular uysiz yashagan kiyimsiz yashagan odamlar bo'lsa ular o'zlariga quyoshdan to'siq qilib olmagandi deyilsa to'g'riroq bo'lardida to'g'rimi ya'ni ular uy qilishni bilmasdi masalan o'zlariga to'siq qilib olloh o'ziga nisbat beryapti ya'ni biz qilib bermaganmiz ularga bu narsani deyapti biz qilib bermaganmiz ularga bu deganligi kavniy narsaga ishora bo'lyaptiki ya'ni borliqda o'zi koinotda ularga biz quyoshni botaydigan qilmagandik degani mana shu tafsirga shuing uchun ham mana oyat lafzi rostdan quvvat bo'ladi zulqandan ya'ni shu tomonga qarab yo'lga chiqdi quyoshni mag'ribidan endi quyosh chiqadigan tomonga qarab mashriqiga qarab ketyapti ya'ni va o'sha quyosh chiqadigan tomonga yerga yetib bordi qarasa bir qavmni ustidan chiqyapti ekan ularni satri yo'q quyoshni qarshisida ya'ni binosi yo'q deb tafsir qilyaptilar ularni to'saydigan va daraxti yo'q ularni da soya qiladigan quyosh issig'idan qisqasi to'silishga ularni hech qanaqangi to'sig'i alloh taolo aytdiki shunda mana kadalik ana shunday qilib zulqan shuncha joylarga bordi uning qarshidagi hamma narsani xabarini biz ihoda qilib turgandik ya'ni hamma narsasini bilib turgandik zulqarnay demak olloh kuzatib zulqarnayni ishlarini uni ishlarini olloh taolo ihoda qilib turibdi ya'ni hammasini olloh o'zi tavviq bilan qurshab turibdi zulqarnayn ishlarini endi mana bu yerda hozir ahad nabi maladiy uni hamma xabarini Allah, biz to'liq bilamiz deganda insonlarga ishora bo'lyaptiki bu yerda insonlar baribir zulqarnayn haqida hamma ishlarini xabarini bilmaydi olloh biz bilamiz unideyapti suing uchun ham aytdik bu narsani buni allohga havola qilinadi hamma narsasini qilgan ishlarini bilolmaymiz zulqarny ya'ni kadalik deganini ma'nosi zulqarnayni mana shunday ishlari bor edi uni makonati yuksak edi mulki ana shunday keng edi xuddi shunday kasallik deganni ma'nosi haligi de mashriqda qo'llagan siyosatini kasallik xuddi shuningdek mashriqda ham qo'lladi degan ma'no bor tushunyapsizmi kazallik degani nima degani shuningdek deb qur'on qisqartirib ketyapti ya'ni zulqarnayn mag'ribga borganda olloh ungadediyu xohla azoblagin xohla yaxshi muomala qilgin dedi xuddi shu vakolatni unda mashriqda ham unga topshirdik degani mashriqda ham o'sha bir qavm kofir qavmni topdi zua ularga ham borib yuqoridagidek adolatni qilgan zolimini azoblaymiz degan va yaxshisini yaxshi muomala qilamiz degan kasallik xuddi shunday muomala qildi ko'ryapsizmi millatchilik yo'q irqparastlik yo'q mag'ribdagiga qanaqa muomala qilsak mashiqdagiga ham xuddi shunaqa muomala qilamiz kadalik ollohni hukmi mashriqda ham mag'ribda ham bitta bunday ko'z bilan qarangki bu mana bu saroy mullacha kallada kalta kesakcha kallada mana shu narsa yo'q lekin hamma davlatni o'zini chegarasi bor deb turaveradi koinotni chegarasi yo'q ekan koinotni qarang koinot ollohni qonuni bitta ekan bugungi kunda mana koinotda habl teleskopi degan narsa bor yerni yonida orbitada aylanadi habl teleskopi shu habil teleskopi bilan insoniyat koinotni o'n milliard yillik uzoq nuqtalariga nazar solyapti yorug'lik yilida tezligida o'n milliard tasavvur qilyapsizmi ana shuncha uzoq masofadagi koinotni nuqtalariga yorug'lik tezligida uchsangiz shuncha masofaga yetadigan nuqtalarga habil teleskopi oborib qarang nazar solishyapti o'n milliard yil avval chiqqan yorug'lik yetib keladi endi bugun unga va o'z navbatida o'n milliard yillik uzoq chegara ne ko'z bilan ko'rishsinki oldimizda turgan quyoshdagi jarayon o'n milliard yillik tarixda ham xuddi shunaqa bo'lgan ekan va o'n milliard yillik uzoq masofadagi chegarada ham xuddi shunaqa jarayon ekan yulduzlarda bir xil jarayon bu nima degan kalla qanaqa kalta kesakcha kallaki bo'ldi bular bo'lib qo'ydi deb fikrlash endi bugungi kunda mana tarix donidek yerni ichida kichkinagina bir bunday orbitadan turib qarasangiz ko'rinmaydigan davlatchani chegarasi sen yosh bolacha fikrlayapsan hozir hamma davlatni o'zini chegarasi bor u yoqdagi chegaradagi qonun bu yoqdagi davlatga o'tmaydi desa nima degan odam bu ko'ryapsizmi kalla kalta kesakcha fikrlaydi ya'ni tavhid ahlicha emas shu kofirlarga bosib fikrlaydi zulqamnayni maa misoldan qarang kazalik deyapti olloh ya'ni mashriq mag'ribda nimaiki hukm qo'llangan bo'lsa fil mashriq kazaikafrdeyapti mashriqda ham xuddi shunaqangi hukm bilan hukm qildi u o'zgarmaydi mag'rib bilan mashriqdagi yer yuzidagi ollohni hukmi mana aytyaptikidati tavsir mana shunaqa ya'ni mag'rib ahlida qanday hukm qilgan bo'lsa mashriq ahlida ham xuddi shunday hukm qildi buni kim tafsir qilyapti i kasir tafsiridan olib keltiryapti mana qarang bir ming olti yuz sakson birinchi taliqqa kimni gapi ekan bu abdulkarim zaydan muallifni gapi emas yoki meni emas bu i kasiri gaplari tafsir mana mag'ribda qanday hukm qilgan bo'lsa deyapman mashriqda ham xuddi shunaqa hukm qildi ya'ni ilma hamma ilmini uni biz qamrab turgandek uni huzuridagi ilmlarni deyapti ya'ni bu nimadan darak bo'lyapti ishora bo'lyaptiki zulqarnayn qilayotgan ishlarining har biridan biz boxabar bo'lib turgandek unga qo'yib berayotgandik ya'ni uni bu ishlari to'g'ri edi ya'ni kimdir kelib aytmasinki ha u zulqarnayni ishida u demasin yo'q olloh aytyaptiki biz bilib turib zulqarnaynga qo'yib berayotgandik mana shu ishini ya'ni ollohni roziligi bor bunda ollohni ishi u demak zulqarnayni de, amrigina emas ollohni amri bu chunki biz bildikda uni har bir xatti harakatini qo'yib berdik degan ma'no bor buni tagida zqai hamma holatidan biz boxabar edik uning askarlarining holatidan ham boxabar edik mana askarlari bo'lganligiga dalil jihod qilib yurganligiga dalil bizga uning biror narsasi maxfiy emas edi bu nimadan darak bo'lyapti xo'p u biror ishi xato ketmayotgandi deyapti demak va olloh shunga iqror edi nima qilibyursan sen hammani o'ldirib so'yib demagan zulqarnayn hamma ishidan olloh xabardor bo'lib unga shu narsani qo'yib berayotgandi ya'ni endi shuni bilib oling bizni ummat zulqarnayni mahdiy bo'ladi chunki o'tgan ummatlarda zulqarnayn, zulqarnayn aytilinganki endi bu shu ahli kitoblarni zamonlarida bo'lgan nasroniylar yoki o'sha yahudiylar zamonlaridan keyin bo'lgan nma bo'lgada ham muhammad alayhi vasallamdan avval bo'lgan ba'zilar ibrohim alayhissalom zamonida bo'lgan deyishgan judayam uzoq ehtimol u zulqa zamoni ya'ni nima bo'lganda ham qisqasi o'sha o'tgan risolatlarni yakunida kelgan butun mashruqu bu mag'ribni egallagan payg'ambar bo'lmagan olloh tavfiq bergan bir soliq podshoh zulqarnay bizni ummatni ham yakunida keladigan zulqannay mahdiy bo'ladi mashriqu mag'rubni egallagan olloh tavfiq bergan adolatli podshoh bo'ladi bu demak ollohni bir qonuni takrorlanadi yana shu ummati muhammadda ham